Rahmat, obunachilar. Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on chorva bozoridan mana Greyford chiqdi mana. Greyford. Dumba savol janavarda ekan. Janavar jo'raylar. Nechi pul deyapti aka buni? Nechi pul oyda turadi akamga? 45 million. 45 million baho aytishyapti, hurmatli obunachilar. Mana. 45 million. Janavar. 45 million. Kami borda xolos, ha? 45 million baho aytishyapti, hali bozor savdo olib kelishibdi. Kami bor ekan, xolos. Telefon nomer aka shu qo'zlarga. 94lik 555 24 76, 94lik 555 24 76. Mana shu raqamga aloqa qilib. To'liq video YouTube'dagi Iqboljon Uz kanalida. Ana, hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on chorva bozorida bir yashar toylarimiz chiqdi mana. Amanki nechi puldan so'rayapsiz o'zingiz bularga? Ha? 28 millionga jazman bo'lyapti. 28 million jazman. Savdosi bo'lyapti. Berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor, ha? Ana. Hurmatli obunachilar, 28 million savdosi bo'lyapti ekan, berilgan yo'q ekan. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor deyishyapti. Ana. Bo'ylari qanchadan keladi? Amaki taxminan bularni. Bilmadim. Chiqodiga telefon raqami aytib ko'ramizmi? Aytdik-ku. Yana bitta boshqa. 90 93lik 93lik 640 640 0557. 0557 da 93lik 640 0557. Ishqibozlar bo'lsa, mana shu raqamlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Mana, hurmatli obunachilar. To'liq video YouTube'dagi Iqboljon Uz kanalida. 28 millionga berilmayapti kelasi.